Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kajol hech qachon Bollywoodning birinchi raqamli aktrisasi bo'lmagan. U haqda matbuot bot-bot shov-shuvlarni chop etmagan. Uning gonorari, kiyadigan liboslari ham u qadar muhokamalarga sabab bo'lmagan. Ammo aktrisa hamisha muxlislar e'tiborida, hamkasblar e'tirofida. Shuning uchun ham Bollywoodda Kajolni takrorlanmas ayol deya ta'riflashadi. Ushbu dasturimizda Kajol haqidagi eng qiziqarli ma'lumotlarni sizlarga taqdim etamiz. Kajol Mukerji 1975-yilning 5-avgustida Mumbayda tug'ilgan. U Bollywoodning mashhur Mukerjilar sulolasi vakili. Shamu Mukerjining to'ng'ich qizi. Otasi Shamu Mukerji rejissor va prodyuser sifatida faoliyat yuritgan. Onasi Tanuju Mukerji o'z davrining mashhur aktrisalaridan biri. Kajolning singlisi Tanisha Mukerji dastlab teleboshlovchi sifatida ishlagan bo'lsa-da, bugungi kunda butunlay kinoni tanlashni ma'qul ko'rdi. Turmush o'rtog'i Ajay Devgan 1969-yilning 2-aprelida tug'ilgan. Oila qurishganda Ajay 30, Kajol esa 24 yoshda edi. Hozir ularning bir qiz, bir o'g'illari bor. Otasidan ayrilish. Kajolning otasi Shamu Mukerji 2009-yilning 10-aprelida vafot etdi. Shu sababli Ajay Devganning ilk rejissorlik ishi Ume Our Home kinokartinasining 2009-yil 11-aprelga mo'ljallangan premyerasi 20-aprelda bo'lib o'tdi. Kajolning otasi Bollywoodda prodyuser va rejissor sifatida faoliyat yuritgan. Kajol va kino. Kino men uchun yangilik emas edi. To'g'risi, uni qanday zabt etsam ekan deb hech qachon o'ylamaganman. Otamni ish jarayonida kuzatish yoqardi. Shuning uchun ham suratga olish maydoniga tez-tez borib turardim. Men u yerda Adityani, Udayni, Karanni juda ko'p ko'rardim. Ular ham men kabi tomoshabinlardan biri edi. Hozir hammasi mustaqil ijod qiladi. Xuddi men kabi. Otam bilan onam singlim ikkimizga aynan ularni takrorlashimizni uqtirmagan. Hammasi juda oddiy va g'ayritabiiy ravishda yuz berganga o'xshaydi. Ilk filmim haqida iliq gaplarni eshitganimda juda xursand bo'lgandim. 1992-yil edi. Lekin ota-onamdan uyalgandim. Behudi, chin muhabbat. Bu filmografiyaning eng avvalidagi nomi. To'g'risi, shunchalik shov-shuvli debyutant bo'lishimni film ijodkorlari ham kutmagan edi. Kamal Sadanax mening birinchi partnyorim. Keyin hayotimning hamma nuqtasi kinoga bog'lanib ketgandek tuyuldi. Chunki men butun vujudim bilan ishlay boshladim. Takliflar ko'p edi, lekin onam shoshilmaslikni maslahat berardilar. Ularga xo'p derdim-ku, ammo ich-ichimdan shoshib ketardim. Oradan bir yil o'tib, Bazigarda Shohruh bilan ishladim. 1995-yil mening ijodimda nafas olish uchun fursat bo'lmadi. Shunaqa ko'p ishladimki, o'sha paytning charchog'ini hali hamon his etaman. Kajol va Shohruh. U eng yaqin do'stim. To'g'risi, ilk bor tanishganimda Shohruh menga g'alati qaragani hali hamon esimda. Sababini so'ramaganman. Keyinchalik o'zi aytib bergandi. Juda ko'p gapirgan ekanman. Bu odatim meni bilganlar uchun yangilik emas edi. Bizni o'g'irlanmagan kelindan keyin kashf etishdi. Eng chiroyli juftlik hozir ham shunday baholashadi. Ammo boshqa partnyorlarimni esdan chiqarib qo'yishlari yoqmaydi. Chunki boshqa aktyorlar bilan ham yaxshi ishlayman-da.
Kajol va Karan. Karan Johar bolalikdan beri do'stim. Uning shunday mashhur rejissor bo'lib ketishini bilganimda, bolaligimda hech qachon ustidan kulmagan bo'lardim. Hazil albatta. U juda sinchkov va sodiq, do'stlarining har bir kunida yonida bo'lishni, eshitishni biladi. U menga juda yoqadi. Lekin yangi filmining avvalida u qanday bo'lishidan qat'i nazar, men va Shohruxning qiyofasini ko'rishi biroz noto'g'ri. Doim ikkimizni bitta kadrga joylash haqida o'ylaydi. Balki bu uning uslubidir, lekin uning rejalarida bizning chiqishlarimiz rostdan ham omadli chiqqan. Ayniqsa, Salom shodlik, salom g'am kartinasidan. Katta ijodiy guruh bilan ulug' maqsad sari degan shiorga tayanganga o'xshaymiz. Oila haqidagi chiroyli film. Hozir Karanning talabi o'zgargan. Mening ismim Xon. Uning tafakkuri tamoman yangilanganini isbotlaydi. Kajol va sevgi. Juda romantik edim, lekin bora-bora realistga aylandim. Sevgi qissalari bilan bog'liq filmlarda hayotim ham qo'shilib qaynagani uchundir balki. Ammo baribir sevgiga ishonardim. Avvalgiday havoyi, balandparvoz tuyg'uni emas, ko'nglimni to'ldiradigan hayotiy muhabbatga intilardim. Qiz bola hamisha uning yonidagi odam suyangan tog'i bo'lishini istaydi. Uning har bir muammosiga uning katta kichikligidan qat'i nazar aynan o'sha odam yechim topishini istaydi. Hech qachon turmush o'rtog'im kinochilardan bo'ladi deb o'ylamaganman. Boisi Bollivudda ko'pincha shunday bo'lardi. Men esa boshqacharoq bo'lishni kutgandirman balki. 1995-yil Anis Bazmi meni Pulchul kartinasiga taklif qildi. O'sha filmda Ajay bilan birga ishladim. Do'stlik bora-bora boshqacharoq nom oldi. To'g'risi, u paytlar bizning munosabatlarimizni muhabbat deb bo'lmasdi, ammo juda yaqin edik. Ajay kamgap, lekin ko'p ishlashni xush ko'radiganlardan. Men esa uning aksi bo'lsam kerak. Onamga u haqda aytganimda jiddiy o'ylab ko'rishimni maslahat berdim. Jiddiy o'ylarning nihoyasi 1999-yilning 24-fevralida nigoh bilan tugadi. Kajol va Ajay. Ajay shunchaki oilaning ehtiyojlari uchun harakat qiladigan erkaklar toifasidan emas. Qorning to'qmi bo'ldi deydiganlarga azaldan toqatim yo'q edi. Uyga bizni sog'inib kirib keladi. Har safar ko'zlarida biz uchun atalgan mehrini ko'rganimda uni tanlab xato qilmaganimga iqror bo'laman. Men, sen va bizdagi Ajay xuddi Ajayning o'zi. U shunaqa mehribon, men oshirib aytganim yo'q. Boricha gapiraman. Kajol va oila. Hech narsaga almashtirmaydiganim boyligim. To'g'ri, muxlislar olqishi, ularning e'tibori yoqimli. Ulardan voz kechgan kelmaydi. Ammo oila bu oila. Uning hamisha katta harflar bilan yozilishini istayman. Agar sen undan baxtingni, xotirjamligingni topa olsang, bas. Boshqa hech narsa kerakmas. Kichkina oilam bor. Turmush o'rtog'im eng yaqin odamim. Bilasizmi, u menga har kuni sevgi izhor qiladi. Har kuni uyqudan avval seni sevaman deganida uni yana sevib qolaveraman. Farzandlaringizning ovozlari mehrini boshqa joydan topa olmaysiz. Xullas, men oila qurmasimdan avval unga bog'langandirman. Onam, otam va bizni deb karyerasidan voz kechgan. Bu qahramonlik emas, ayolning asosiy vazifasi deydi doim. Men ham bir ayol oilasi uchun nimani lozim ko'rsa, shuni qilyapman. Og'rinmayman suratga olinmay qolgan filmlar uchun, qolib ketgan intervyular uchun hech qachon afsuslanmayman. Chunki yonimda Ajay va farzandlarim bor. Hozir men oilam tomonga har doim shoshilaman, yuguraman. Nisa va Yuk mening mehrimga va himoyamga muhtoj.
har bir ayolning hayoti oilasi bilan chiroyli deb ayta olaman va shunday deguvchilarni qo'llab-quvvatlayman. Kajol, Nisa va Yuk. Nisa va Yuk bizning eng katta boyligimiz. Hozir ajay ikkimizning maqsadimiz avvalida farzandlarimiz kamoli baxti turadi. 2003-yilning 20-apreli shaxsiy taqvimimda katta harflar bilan belgilangan. Shu kuni qizalog'im Nisa tug'ildi. Xarakterlarida ajoyib o'xshashlik bor. Bundan quvonaman, chunki otasi yaxshi odam. 2010-yil 13-sentyabr kuni oilamiz yana quvonchga to'ldi. O'g'limiz Yuk dunyoga keldi. Onalik baxtidan ulug'ini bilmayman. Dunyo ham bilmasa kerak. To'g'risi, Nisa bilan Yuk otasiga o'xshashlarini istayman. Maslahat berishga usta emasman, ammo ayolning baxti tamoman oilada. Ish va boshqa tashvishlar o'z o'rnida ketaveradi, lekin oila uchun alohida e'tibor va mehr, sabr va iroda kerak. Hamma oilaning quvonchlari bo'lganidek, tashvishlari ham yetarli. Farzandlaringiz bilan ularning tashvishlari ham ulg'ayib boraveradi. Bugun ajay ikkimizni Nisa va Yugning kelajagi juda tashvishlantiradi. Farzandlarimizni turli illatlardan asray olyapmizmi, yo'qmi degan hadiklar har kuni meni o'ylantiradi. Ishtirokimizdagi filmlarni ularga ko'rsatmayman, chunki ular hali bola. Kino va hayot o'rtasidagi farqni tushunib yetmaydi. Eng yaxshisi kitob. Nisa ertaklarni yaxshi ko'radi. Yuk esa hozircha faqat surat tomosha qilyapti. Ular uchun ertaklar yozish niyatim bor. Ajay esa aynan bolalar uchun filmlar suratga olmoqchi. Agar oilada maqsadlar tutash bo'lsa, niyatlar ijobat bo'lishiga ishonaman. Kajolning intervyularidan. Karan bilan boshqa ishlamas ekansiz? Kim aytdi? Buni istasam ham uddasidan chiqolmayman. Karan rad etishga imkon qoldirmaydiganlardan. Shohruxxon va siz. Keling, boshqa savollarga o'taylik. Orangizdan ola mushuk o'tdimi? Shu savolingizdan keyin rostdan ham ola mushuk o'tmasa bo'ldi. Suratga olish ishlariga kech kelganingiz uchun ajaydan gap eshitganingiz rostmi? Ha, u meni hammaning oldida koyib berdi. Vaholanki, men bolalarimiz bilan bog'liq muammolarni deb kech qolgandim. Lekin u haq, chunki ish hamma uchun ish. Uyga kech qolsa men uni koyiman, chunki oila bu oila. Aytaylik, kimdandir xafa bo'ldingiz? Qanday yo'l tutasiz? Avvalo, ko'ngilga olmaslikka harakat qilaman. Agar shunday bo'lib qolsa, o'sha odam bilan munosabatlarda tanaffus e'lon qilgan ma'qul, deydi Kajol. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.